Mol sigir tushda tush ta'biri. Mol tushda ko'rsa tush ta'biri umuman olib qaraganda tushdagi mol yani sigir boylik va tanilishga ta'bir qilinadi. Bordiyu siz tushingizda mol podasiga boshchilik qilayotgan bo'lsangiz yoki ularni o'tlatib yurgan bo'lsangiz, ungingizda farzandlaringiz bilan munosabatlaringiz yaxshiligidan va ular sizni eng yaqin sirdoshi sifatida ko'rishiga dalolat beradi. Tushda mol ko'rsa agar tushda mol go'shtini ko'rsangiz, unda yoqimsiz xabar eshitishingizga yo'yiladi. Bundan tashqari boshqa ta'birlarda mol go'shtini yeyish undagi kasallik haqida ogoh etadi. Tushdagi mol doktori esa qiyin vaziyatda sizga yordam beradiganlar ko'p bo'lishidan dalolat beradi. Bundan tashqari kishi tushidagi sigir tepalikka qarab yurayotgan bo'lsa, turmushdagi farovonlik va baxtga ishora beradi. Agarda arqon yordamida sigirni adirlikka olib ketayotgan bo'lsangiz, boylik topib tanilishingizga ishora beradi. Agar sizdan sigir qo'rqayotganligini ko'rsangiz, uy ishlarida xatoliklarga yo'l qo'yayotgan ekansiz. Sigir darvoza tomonga yursa va undan chiqsa, yaxshi voqealar sodir bo'lishidan ogoh etadi. Agar sigir yana mol bolalaganini ko'rsangiz, ushalishiga ko'zingiz yetmagan orzularingiz ushaladi. Sigirni minib yurgan kimsaga yaqin orada quvonchli xabar keladi. Mol tushda ko'rsa, vangi ta'biri. Tush ta'biri sigir. Vangi ta'birida tushdagi mol sigir yoki ho'kiz, undagi rizq nasiba va boylikka ta'bir qilinadi. Agar yaxshi xislatga ega inson tushda molga yoki ho'kizga minib turgan bo'lsa, amaldor bo'lishiga, ya'ni katta lavozimga tayinlanib, undan manfaat ko'rishiga dalolat beradi. Agar savdogar odam tushda mol ko'rsa, ziyon ko'rishiga ta'bir qilinadi. Ho'kiz va mollarni bir joyda to'dalanib turganini ko'rgan kishiga xastalik xavf solishi mumkin. Tushida mollarni haydayotgan kishiga behisob mol davlat kelishiga dalolat beradi. Bordiyu sizni ho'kiz shohlasa, yana suzsa, unda hisobot berilishi kerak bo'lgan ishlaringizni hisobini tayyorlab qo'yganingiz ma'qul. Aks holda boshlig'ingizdan dakki eshitishingiz mumkin. Tush ta'biri sigir, Miller ta'biri. Miller ta'birida tushdagi sigir quyidagicha ta'bir qilinadi. Agar siz tushda sigir ustiga o'tirgan bo'lsangiz va bu sigir yana mol o'zingizniki bo'lsa, ko'p foydali ishlarga qo'l urasiz. Bordiyu sariq sigirni tushda ko'rsangiz, kasallikdan boxabar etadi. O'z sog'ligingizga jiddiy ahamiyat berishingiz talab etiladi. Mol sigir quvlasa. Agar tushdagi sigirning biron bir a'zosi ortiqcha ekanligini ko'rsangiz, bajarayotgan yaxshi amallaringizga yarasha mukofot olishingizga ta'bir qilinadi. Bordiyu sigir a'zolari kamligini ko'rsangiz, buning aksi bo'lishiga dalolat beradi. Inson tushidagi mol terisi merosga ta'bir qilinadi. Ibn Sirin tushdagi sigirni yil deb ta'bir qilgan. Agar siz tushda semiz sigirni ko'rsangiz, o'sha yilda barcha ishlaringiz xayrli bo'lib, arzonchilik kelishiga dalolat beradi. Bordiyu siz sigir sog'ib sutidan ichsangiz, ko'p mulkka ega bo'lishingizga, lekin bu mulkdan sizga biron naf tegmasligi haqida ogoh etadi.